Ничего себе. Eh, bu yoqda ekan-u zo'ri. Ух ты. Ochamiz, ochamiz. O'rtoqlar, Agrover ekin maydonlariga keldik. Urug'lik kartoshkalarni ko'rish jarayoni. Qani, bismillah. Ух ты. Mana. Bitta bitta ko'rdinglar, куст ni oldik hozir. Nima nima edi? Flamingo. Flamingo. Ha, Rossiya seleksiyasidan bu. Mashalloh. To'qqiz kompaniya Flamingo navi. Buni tagida yana bo'lishi mumkin hozir. Hali qazimadik, shunchaki ochdik. Yaqinroqdan ko'rsatinglar, kelinglar, buni qaranglar. Объём ini bilmoqchi bo'lsanglar, mana yonlarida turibdi. Bilmadim, hozir bitta palakni ochdik. Ha, bitta palak. Bitta palak. Bitta tup endi ko'p Mana. shoxlangan, katta urug' ekilgan. Eski eski urug'lar ham bor ekan, taglarida ham bor ekan hali. O'rtoqlar, bu hammasi emas ekan. Shoshmanglar, halol bo'lsin-da hammasi. Xo'p, yana bor bo'lsa, mana chiqyapti, endi hammasi bor. Xo'sh. Bu menimcha ishda tugagan shekilli. Demak, mana shu yerga qo'yamiz. Mana endi katta kichikini hammasini borini qilyapmiz hozir. Yonboshlarida ham bor ekan, o'rtoqlar. Oh, mana oltin qoziqdek bir лопатка ni o'zi. Uni tagida yo'qmi? Лопатка ham kartoshkaga qo'shilib ketib qolmasin. Xullas, mana o'rtoqlar. O'zinglar hisob kitobini chiqarib olaverasizlar. Kattalari ham bor, o'rtacha va kichkinalari ham bor. Bilasizlar, Agrover bir necha 10 yilliklardan beri xorijdan navlarni olib kelib, o'zimizda mahalliylashtirib, o'sha iste'molchilarga yetib boradigan kartoshkani narxini, tannarxini arzonlashtirish bilan shug'ullanadigan korxona. Bugun biz keldik. Volodya bugun bizga yangi navlar haqida ma'lumot beradi. Xudo xolasa, hozir oqlari ham bormi naryoqda? Ha, oq ham bor. Hozir oqini ham bitta ko'ramiz, keyin sizlarga Doda Xo'ja ma'lumot bo'ladi. O'tkazib yubormaysizlar. Qani, ketdik. Bo'pti, o'rtoqlar, ikkitasi. Ha, mayli, bundan aralashdi deydiganlar bo'lsa, baribir oxiri shu savol ochiq qolmasin.